Biz servis jamoamiz bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi Qorao'zak tumanida bo'lib turibmiz. Obunachilarimiz ichida bitta yaxshi ukamiz bor. Shu ukamizni chaqiruviga asosan keldik. Traktorlari, fermalari bor ekan. Traktorlari bor. Traktorlar qancha xizmat ko'rsatgan, shu traktorlarni nuqsonlarini aniqlab turib, Toshkentga olib ketish harakatlarini ko'ryapmiz, ko'rib chiqyapmiz. To'rtta 82 traktori, 82.1, bitta Belarus 1221.2. Так, New Hollanddan TS 135, TL 100 traktori ham bor ekan и bitta K700. Undan tashqari spets texnikalari ham bor. Mana bunaqa Blumindan фронтальный погрузчик ilib qo'yilgan. Bu traktorni ham ancha nuqsonlari ko'p. Xudo xohlasa, kuzatib tursanglar, olib.